Takvo deganda faqat bu luqmani tozalashni o'zi emas, u ham taqvodan, lekin faqat u emas. Birovga azor bermaslik ham taqvodan. Birovni g'ibat qilmaslik ham taqvoning eng kattasi. Birovni kamsitmaslik, boshqalarni o'zidan afzal bilish hammasi taqvodan. Qiynalganga yordam berish taqvodan. Mazlumni yonini olish taqvodan. Zolimni tiyib qo'yish taqvodan. Tushunarlimi? Taqvoni deganda faqat shu pechenini tarkibiga qarashmas u. U ham taqvoni jumlasiga kiradi, lekin faqat ular emas. Yoki suratda sunnatga muvofiq bo'lishni o'zi emas. Taqvo qalbda va axloqda ham Rasulullohga ergashgan bo'ladi. Alayhissalom. Ittaqillaha bi ta'atihi va ati'illaha bi taqvo. Allohga taqvosi bilan Allohga taqvo qil, to'ati bilan. İtaat kıl takvası bilen dediler. Keyin ahirgi gepleri her bir hatırınge kelgen fikirde özünü hesabge al. Şeyhul Ekber etediler ki İmam Münavi rivayet kıladık. Bizi meşayihlerimiz kündüzü bilen aitken sözleri ve kılgen işlerini defter yazıp barışardı. Keyin kutandan keyin yatış aldıdan uzlarını o şey yazgan derselerini bir okup sarhisap kılışardı. Bugün ne kıldı? Nima qilmadim? Nima qilishim kerak edi? Keyin o'sha ishda masalan o'sha hisobotda agar yaxshilik topishsa Allohga hamd aytardilar, o'shani ertaga ko'paytirishni rejasini qilishardi. Agar xato qilishgan, gunoh qilgan bo'lsalar, uni ertaga bartaraf qilishni, hatto lag'v behuda narsa qilgan bo'lsalar, uni ham bartaraf qilishni tadbirini qilishardi ertaga. Bugun masalan deylik 50% solih amal, 50% behuda vaqt o'tgan bo'lsa, ertaga shu 50% kamaytiradi. 90% bo'ladi. 90% solih amal kun bo'yi. Ibodat, zikr, kasb bo'lsa ham haloldan va hokazo. 10% behuda bekorchi vaqt. Uni ham keyin ertasiga bartaraf qiladi. Borib, masalan, so'zlarni tahlil qilishni boshlaydi. Aytadilar-ki, salafi solihlardan shunday kishilarni bilamanki deydi. Ulamolardan biri. Bir hafta mobaynida aytgan so'zlarini sana bera oladi deydi. Kamligidan. Behuda so'z yo'qligidan bir hafta mobaynida bir kun emas. Bir hafta mobaynida aytgan so'zlarini qiyin ish emas. Aytgan so'zlarini sana bera olishardi. Shu darajada o'zlarini amallarini tahlil qiladilar, taftish qiladilar, o'zlarini hisobga tortadilar. Shayxul Akbar aytadilar-ki, biz shayxlar mashayximiz shunaqa qilardi, ustozlarimiz. Biz bunga xotirlarni ham qo'shdik, xayolimizga kelayotgan gaplarni ham qo'shdik, ishlarni ham qo'shdik. Fikrimizga kelgan narsalarni ham, xayollarni ham qo'shdik buning ustiga. Ya'ni har kuni kechqurun qilgan ishlarimiz, aytgan so'zlarimiz va kechirgan xayollarimiz, fikrlarimizni ham bitta tafsir qiladigan bo'ldik. Uni ham nojoizlarini yoki behudalarini ertangi kunga bartaraf qilishga urinadigan bo'ldik. O'ta qiyin tuyuladi bizga. O'ta qiyin haqiqatda. Lekin Alloh subhanahu va taolo oson qilganga oson. Bu faqat Allohning yordami bilan bo'ladi. Banda o'zicha qila olmaydi buni. Faqat Allohning yordami bilan bo'ladi. Allohga tayanasiz, iltijo qilasiz, keyin harakatga kirishasiz, Alloh oson qiladi.